أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qarımız Bishkekdagi geyparat haqida so'rabdi shekli. Geyparat degan joyda o'chib qopti. Bu haqida kechagindagi suhbatimizda ozroq to'xtalib o'tib ketgan edik. Ya'ni bugungi kunda bir e'tibor qilinadigan taraf bor. Ya'ni shu bo'layotgan ba'zi bir fasod ishlar nimani hisobiga bo'lyapti? Masalan, shu Bishkekda 8-mart kuni gay parad qilib chiqishdi. Ya'ni ba'zi bir davlat arboblari, deputatlar, siyosiy partiyalarda a'zolari va yana haligi nodavlat tashkilotlar deydi. Nodavlat tashkilotlarda aynan o'sha erkinlikni da'vo qilib, hamma yerda og'iz yirtib gapiradigan odamlari qasddan, ya'ni provokatsion uslubda, ya'ni tashviqot, ya'ni musulmon xalq uchun tashviqot sifatida tashviqot bo'lgan lozunglari bilan shunaqangi gay paradlar qilib chiqishdi. Chiqishganligi atayin musulmon xalqni bir qo'zg'atish. Nimaga qo'zg'atish desa, ya'ni odamlar shunaqa ekanda hali buzuqlikni ko'rsa, unga jim qarab turmas ekan. Endi qarshilik ko'rsatuvchi ham har xil bo'lar ekan hali so'z bilan, tushuntirish bilan. Endi ba'zi odamda shuni tushuntirish, so'z boshqa degan narsani tushunmasa, johillik bilan ya'ni shunaqangi bir agressivni qarshi chiqar ekan. Bugungi kunda atay shunaqa qilayotganligi biladiki, bizi xalqlar unaqangi bachavozlar va yana shuni qatoridagi bugungi kunda ishi lesbiyanka yo bo'lsam biseksual yo boshqa degan shunaqangi betayin odamlarda hali jinsini o'zgartirayotgan translarda boshqalarda o'ta yomon ko'radi. Nimadan desa, bu odamlarda jirkanchligi o'zi eskitdan, ya'ni odamlarni orasida urf darajasiga kirganki, mana shu ishni qilgan odam, chunki odamlar bu ishni eng yomon jirkanch deb bilgan. Jirkanch deb bilishi payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan Qur'onni insonlarga yetkizganda ularga haqiqiy sog'lom bo'lgan jamiyatda sog'lom bo'lgan haligi insonlar o'rtasidagi aloqalarni o'rgatgan, ya'ni ipidan ignasigacha hammasini juda chiroyli qilib o'rgatgan. Ya'ni oila degan narsa nima? Oila jamiyatga kerakli o'shunday bir insonlarni yetishtirib beradigan maktabda eng asosi. Oila deganda bitta er bo'ladi, bitta ayol bo'ladi. Ayollar mumkin 2 ta, 3 ta bo'ladi, 4 ta bo'ladi. O'rtada farzandlar bo'ladi va ota-ona shu farzandlarni tarbiyalaydi, kamolga yetkazadi, to'g'ri tushuncha beradi, hayotda o'rni bor insonlarga aylantiradi. Endi bu badbaxt haligi tushunchalarni olib kelyotgan, ya'ni demokratiya deb insonlarni shaxsi jinsini erkinligi haqida gapirayotganlar aynan shu narsaga, ya'ni oila degan narsaga qarshi chiqdi. Endi ularni nazdida o'sha 2 ta erkak bir-biri bilan yashasa ham yo 2 ta ayol bir-biri bilan er-xotin bo'lib yashasa ham oila deyapti. Lekin u oila emas-da, ularni nazdida it bilan nikoh qilib yashasa ham oila deb hisoblaydi. Masalan, ko'p davlatlarda bugungi kunda hayvon bilan nikohlanish o'zlarida qonuniy, bemalol hayvonni o'sha sirkfiga olib borib, o'sha popiga nikohlantirib, zakisdan o'tib, hamma yerga e'lon qilib, buna qilayotganlar juda ham ko'p. Ya'ni shuni ham oila deydi. Ya'ni it bilan bo'lgan hayotini oila deydi. Demokratiyani tushunchalarida haqiqatda shunaqa. Ya'ni inson shaxsi erkin. It bilan oila quradimi? O'zini jinsi bilan oila quradimi? Yana boshqa narsa qiladimi? Onasi bilan oila quradimi? Bolasi? Farqi yo'q bularda. Chunki bularda tushunchasi inson erkin deydi. A musulmonlar tushunchasi esa musulmonlar inson uni yaratgan Robbisini hukmlari bilan chegaralangan deydi. U erkin emas deydi. Erkinlik degani qul emas degani. Undan boshqa joyda ishlatilmaydi. Inson hayotda yashashda qonun qoida kerak bo'ladi.
va bu qonun qoidani yaratuvchi tarafidan bo'lgan qonun qoida eng to'g'ri qonun qoida bo'ladi. Yaratuvchidan boshqa tarafdan o'sha insonlar o'zlari chiqarib olgan o'sha bugungi kunda mana hamma joyda og'iz yirtib biz demokratik jamiyat quramiz deyotganlarda qurgan jamiyatini mahsuli, ya'ni bu boshlanishi. O'sha Bishkekda bo'layotgan geyparatlar endi butun O'rta Osiyoga tarqashligi mumkin. Tarqaydi ham, nima desa boshqa yerlarda ham shunga o'xshagan odamlar bor, faqat o'zini yashirib yuribdi. Endi qolganlaridan ham masalan O'zbekistonda ham oxirgi mahalda g'arbga tez-tez qatnab kelyapti Mirziyoyev. Qarz olib kelyapti, pul olib kelyapti, yordam olib kelyapti. Ertaga yordam berganlar o'shunaqa huquqiy jihatdan mana bu geylarni haq huquqini himoya qilasizlar deb talab qiladi-da u. Qarz berib o'tkazib qo'ygan odamlar ertaga talabi ham bo'ladi. Bular ham o'zidan o'zi paydo bo'lgan yo'q. O'sha Qirg'izistondagi 2000 ta oshiq MPO deb qo'yadi nodavlat tashkilotlar. O'z-o'zidan kelgan emas. O'sha tashqaridagi asosan o'sha g'arb davlatlaridan kelib shu yerda faoliyat yurgizayotgan o'sha demokratiyani targ'ib qilayotganlar bugun mana shu holatda chiqdi. Ertaga O'zbekistonda ham chiqadi bu, tabiiy. Chunki O'zbekistonda ham shunaqangi bachchavozlar, boshqalar hozirgi kunda juda ham ko'p mana internet olamida mana har xil chiqib qolib, odamlar uje bilib, tanib, ko'rib ularni boryapti, faqat oshkor, ya'ni hammasi jamoat bo'lib chiqishlikdan tortinib turibdi. Bu uchun qonunlar himoya qilish kerak. Bishkekda kecha endi militsiyalar shularni himoya qilib, tinch o'tkizdirdi. Ya'ni shularni, ya'ni xalq puli bilan ta'minlayotgan davlat organi bo'lgan militsiyalari o'sha buzuq fasodni himoya qildi. Ya'ni xalqni bergan puli, bitta narsani o'ylanglar, o'sha geyparatni shu xalqni puliga uyushtirdi, desa, uni himoyasi boshqa hammasini xalqni cho'ntagidan oldi. Himoya qilayotgan militsiyalarga oylik geylar bermaydi. Ana shu xalqni cho'ntagidan oldi. Ertaga O'zbekistonda ham qonunlarni nariga pul berayotganlar talab qiladigan bo'lsa, shunaqangi xalq cho'ntagidan geyparatlar o'tkaziladi. Allohdan qo'rqish kerak. Endi Bishkekdagi holatda, demokratik holatda ikkinchi tarafi ham bor-da. Kechadan beri ko'pchilikdan savol bo'ldi. Qirg'izistonda muftiyat shunaqangi bir qaror qabul qildi. Ya'ni butun Qirg'izistondagi masjidlar qirg'iz tilida xutba o'qiydi jumada, da'vat qiladi. Degan narsani ko'tarib, bu qanday narsa degan savollar juda ham ko'p bo'lyapti. Kechadan beri ko'pchilik zvonok qilib, SMS yozib, savollar tarmoqda ham o'zi bunaqa gap ko'paydi. Ya'ni mana shu sohada kelganda demokratiyalar ham ishlamay qoladi-da, qiziq yeri. Ya'ni musulmonlar sohasiga kelganda o'zlari aytayotgan erkinliklar chegaralab qo'yiladi. Yo qonunni qilasan, hatto talab qilinadi, qiziq yeri. A geylarga kelganda shunaqa bachavoz, lesbiyanka, boshqa-boshqa buzuqlar chiqib, buzuqligini qilayotgan mahalda bularga haligi qonun chiqarib bir narsani taqiqlash yo'q. Ya'ni erkinlikni bemalol beriladi, qiziq yeri. Ko'pchilik so'rayapti, nimaga unaqa qilyapti Qirg'izistonda? Bu davlatda atayin harakatimi yoki dinga bo'layotgan bir atay o'rtada bir gijgijlashmi, boshqami deb. Chunki shunaqa narsada Qirg'iziston ko'p millatli davlat. O'zbekiston ham shunaqa. Endi O'zbekistonda hali diktator tuzum eskidan o'sha bitta qoidasini qo'yib olgan. Masjidlarda o'sha o'zi aytgan narsani aytiradi. Xohlasa konstitutsiyani maqtabtiradi, xohlasa boshqa qiladi. Qirg'izistonda masjidlarda imomlarni gap gapirishligida unaqa qattiq taqiqlar yo'q edi. Juda ko'p imomlar haqni gapirdi, Allohning dinini baralla insonlarga yetkizdi. Bugungi kunda Qirg'izistondagi diniy o'zgarish ancha boshqacha. Ya'ni atrofdagi boshqa qo'shni davlatlarga qaraganda, ya'ni odamlarda dinni tushunishi, o'sishi boshqacha. Nimaga deganda, unaqangi qattiq taqiqlar yo'q edi. Kechagunda chiqarilgan qaror, men boshqa tarafini, ya'ni siyosiy tarafini o'yladim. Bu atayin kimdir tomonidan qilinayotgan ish, ya'ni o'zi Qirg'izistonga bunaqa narsa kerak emas edi. Qirg'izistonda o'zida avvaldan shu ishlar bo'lyapti. Hamma joyda endi mintaqasiga qarab. Bitta masjidda masalan 5000 ta tojik millatidagi odam
namaz oqsa, unga bitta tojik millatidagi odam chiqib olib tojikchalab da'vat qilsa. Shu to'g'rimi yo ularga yaxshi tushunmaydigan tilida ana shu tilni yaxshi mukammal egallamagan, masalan o'sha tojik domlaga rosa zo'r qilib ayt desa ham qirg'izchada zo'r qilib yetkazib bera olmaydi. Ya'ni da'vat deyotgani uni eng nozik taraflarigacha e'tibor berib tushuntirish deganida bu. Bitta tilni o'rganishi mumkin bir odam. Lekin ana shu tilni mukammal birovga yetkazib beradigan darajada bo'lish uchun bu juda ham ko'p vaqt talab qiladi va mutaxassislikni talab qiladi-da. Imomdan boshqa tilda, ya'ni o'zi uni nozik taraflarini tiniq tushunmagan tilda da'vat qilish talab qilish o'zi bu noto'g'ri ish. Qayerda bo'lsa ham noto'g'ri ish. Qirg'izistonda bo'ladimi, O'zbekistondami, Xitoydami? Farqi yo'q. Bu bir gapirayotgan odamdan boshqacha qilib gapirgin deb talab qilishlik juda qiyin narsa-da, uni mutaxassis emas. Meni o'ylantirib qo'ygan tarafi boshqa tarafi. Oxirgi kunlarda hamma guvoh bu yerda O'zbekiston televideniyasi orqali Abdulloh domla haqida gapirdi. Ya'ni O'shdagi Abdug'ani domlani da'vatlarini o'zbek xalqiga juda bir xatarli qilib ko'rsatildi-da, u odamni yomonotlik qilindi. Ya'ni yolg'on ayblovlar bilan, ya'ni terrorizmga chaqiryapti, yashirinib olib o'qilyapti, bu qilyapti degan tuhmatlar bilan. Endi bu odamning da'vatini menimcha juda ham ko'pchilik eshitgan, hammasi biladi nimaga da'vat qilayotganligini. Endi qo'shni davlat o'gani uchun bu odamni o'ziga to'g'ridan-to'g'ri siyosiy bosim o'tkazishlik O'zbekiston davlatini qo'lida emasligi uchun faqat televideniya orqali yomonotlik qilindi, qoralandi. Endi bularda, ya'ni davlatman davlat o'rtasida har doim bir-biri bilan uchrashsa, birinchi muammosi Allohning diniga qarshi kurash bo'ladi. Ya'ni buni qaysi nomdan desa, ekstremizm terrorizmga qarshi deydi o'zi. Na O'zbekistonda, na Qirg'izistonda ekstremizm terrorizm degan gap yo'q o'zi. Unaqa odamlar yo'q. Yolg'ondan bir yerda portlatib, ikki tushtasini olib kelib, bo'yiniga qo'yib, shuni men qildirdim degizib, yo boshqa qilib, yo o'zini o'ltirib tashab qo'yib, shular qildi deb shunaqa narsalarni uyushtirib yuradi. Nimaga desa, tashqaridan, ya'ni Rossiyadan, G'arbdan kelgan terrorizmga qarshi degan pullarni olib yeb qo'yayotganlar yolg'on shunaqa xavfni ko'rsatib odamlarga ehtiyot bo'linglar deb bir-biri bilan hamkorlik qiladi. Shuncha aytayapman, O'zbekistonda o'sha musulmonlarni islomni tushunib ta'sirlanayotganidan qo'rqayotgan hukumatı bu narsani, ya'ni Abdug'ani domlani o'zbekcha da'vat qilib, ya'ni o'zbek xalqiga ta'sir qilayotganligini televideniya orqali ochiq aytdi mana. Bu etnik o'zbek bo'lganligi uchun buni gapini eshityapti biz o'zbeklar ham. O'zi qirg'izistonlik deb aytdi-da. Endi bu gapi bilan to'xtab qolmadi. Qaytanga setlarda boshqa yerda bu narsani qattiq muhokama qildi ko'pchilik. Nima bo'pti? Haqda aytsa, qayerda turib aytsa ham, Qirg'izistonda bo'lsa nima, chegaradan o'tmay qoladimi haq? Eshitaveramiz-da deb yana ham eshitishligini, bunga quloq solishligini bildirdi omma. Endi nima qiladi desa, menimcha o'sha yuqoridan bir-biri bilan hamkorlik qilgan. Bu yerda muftiydi, boshqa-boshqa o'sha Qirg'izistondagi diniy odamlarni menimcha bu yerda roli yo'q. Ular chiqargan qonun emas, chunki ular bunaqangi narsa qarorlar qabul qilmaydi. Ya'ni dinda ham yo'qda unaqa qilib turib birni oldi, boshqa tilda qilasan degan narsa dinda ham yo'q. Demak, bularda o'zidan chiqqan narsa emas. Bular o'sha yuqorida Qirg'izistonda o'sha GKMBsi bu yoqda DXXsi bilan maslahatlashib qilayotgan ish. Chunki o'sha Abdulloh domlaga o'shiga yana boshqa shunga o'xshagan o'zbek tilida aytayotgan odamlarni agar gapirtirmay qo'ysa eplab nima bo'ladi desa, O'zbekistondagilar bitta da'vatni uzib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni o'zbek xalqiga eshittirmaslik uchun. Ya'ni bu o'zbek xalqini ustida dushmanlik qilayotgan o'sha O'zbekiston hukumatı bizga avvaldan ma'lum. Ya'ni da'vat eshittirmaslik uchun kimidir telefonidan o'sha Abdug'ani domlaning da'vati chiqib qolsa ham borib qancha to'polonlar qila, hatto qamashgacha borgan. Hozir ham shunaqa. Endi shunga boshqacha bir, ya'ni Qirg'izistondagi o'sha GKMB bilan O'zbekistonda DXXsi uyushib, ya'ni doim birga ish qiladi, o'zi unisini ushab, bunga bunisini ushab, bir-birini odamlarini shuna qilib yuradi. Bu yerga ta'sir qilgan, ya'ni muftiyatga, diniy idoraga ta'siri bosim o'tkazinglar, shunaqa qaror chiqarsin.
bu ne etkende mantıki narsa. Şimdi elbette onun üstü de bo'lganimiz yo'q. Chiqib bittasi qaydan bilding deydi. Endi mu'min odam ko'r bo'lmaslik kerak-da, ya'ni siyosiy jihatdan ham vaziyatni kuzatish kerak, ya'ni bir narsaga farosat ko'zi bilan qarashlik kerak. Nimaga desa, bugungi kunda hech qanaqa ehtiyoj yo'q edi. Ya'ni Qirg'izistonning muftiyati shunaqangi qaror chiqarishlikka ehtiyoj yo'q edi. O'z ehtiyoj emas, u nodonlik. Bitta masjidda qaysidir millati masalan Keçeller, ingushlar bo'lsin, chukchalar bo'lsin mayli bitta masjidda. O'zini tilida da'vat qilmasdan unga boshqa xitoy tilida da'vat qilmaydi. Endi aytishim mumkin. Endi bu Qirg'iziston davlatda qirg'izcha o'rganib da'vat qilsin deb. Da'vatda buni nima qizig'i bor? Da'vat odamni hidoyatga chaqirish. Soqov odamni ham mashinani qo'lini hali ishora qilib hidoyatga chaqirsa, shu yaxshi ish bo'laveradi u. Sen qo'lingni qimillatma, bu davlat tilida gapir demaydi. Hammaga o'zini tushunadigan tilida gapiradi. Masalan, men o'zim tushunadigan tilda gapiraman. Ko'pchilik so'raydi. O'rischa da'vat qilmaysizmi? O'ris auditoriyasi katta, juda ko'pchilik eshitgisi keladi dedi. Yo bo'lmasam tashqarida o'zi boshqa millatlar, ko'pincha o'sha qozoqlar, qirg'izlar, ba'zida tatarlar, keyin tojik birodarlarimiz bor. Bular hammasi hali o'zbek tilini tiniq tushuna olmagani uchun qayta-qayta menga shu narsani ko'p taklif qilishadi. Rus tilida qiling, bir boshqalar ham yaxshiroq tushunsin shuni. Lekin men rus tilida o'shnaqa ular tushunadigan hali ruscha qilib aytganda davuma davodit qiladigan qilib tushuntirib bera olmaymanda. Harakat qilyapman, o'rganyapman, ya'ni chuqurroq uni o'sha tilni balog'ati bilan qo'shib yetkazadigan, shu odamlarga yetuk bo'lib boradigan darajada yetkazish uchun harakat qilyapman, lekin chiqib hozir o'rischa da'vat qila olmayman. O'rischa gapirishni bilaman, non so'rab yeyishni bilaman o'rischalar. O'rislar orasiga tashab qo'ysa, shular bilan eplab til topib bir narsa qilaman, lekin da'vat qilu, da'vat boshqa narsa. Ko'chada avtobusda hali biletga pul berib qo'y degani emas bu. Da'vat qiluvchi inson da'vat qilayotgan tilini eng nozik jihatlarigacha bilish kerak. Chunki uni da'vatini qabul qilayotgan odamlar ham uni gapini nozik taraflarini tushunib olib, ta'sirlanish kerak undan. Chunki bitta odamdan ikkinchi boshqa bir tilda da'vat qiling deb talab qilish o'zi bu nodonlik bo'ladi. Nima esa maqsad tushuntirish bo'ladi-da da'vatda. Da'vatda mayli u Xitoy tilida bo'lsin, bir Xitoyga da'vat qilsangiz Xitoy tilida tushuntirishingiz kerak-da. Men arabcha aytaman, bu Qur'on arabcha. Senga arabcha da'vat qilaman, u yog'ini sen tushunmagin, majbursan sen Xitoy deb turib, Xitoyga arabchalab da'vat qilsak bunga buyurilmaganmiz-da. Qur'onda ham Alloh taolay deyapti, har birta payg'ambarga shunaqa narsani berdikki, o'zini xalqiga o'zini tilida gapiradigan qilib qo'y deyapti. Ya'ni o'sha payg'ambarni eshitib o'tirgan odamlar o'sha jo'natilgan payg'ambarlarni tilini juda tiniq tushungan, ya'ni qalban his qilgan haliga aytayotgan gap. Shuncha bu provokatsiya, faqat o'shnaqangi musulmonlarning orasida nizo qo'zg'ash uchun mana bu kufr davlatlari, ya'ni O'zbekiston degan kufrga asoslangan hokimiyat bilan Qirg'iziston degan kufrga asoslangan hokimiyat ikkalasi yani muftiyatga o'xshagan, boshqa yana shunga o'xshaganlarda. Shuning uchun bitta narsadan ogoh bo'lib qolishimiz kerak-da, mu'min odam gul bo'lmaslik kerak. Uni ustida fosiqlar, kofirlar xohlagancha o'yin o'ynasa, og'zini ochib turadigan bo'lmaslik kerak. Mana shu yerda o'zini fikrini bildirish kerak. To'xta, Allohdan qo'rqqin deya olishlik kerak. Masalan, Abdulloh domlani hozir qirg'izcha gapirasan, faqat qirg'izcha da'vat qilasan desa. Mayli qirg'izchani o'rganib, qirg'izcha ham da'vat qilsin. Haqiqatda qirg'iz auditoriyasida ham muxlislari juda ko'p. A endi bu yoqda bir 20 million, 30 million, hatto undan oshiq bo'lgan boshqa o'zbek tilini tushunadigan odamlar tushunmaydi-da. Qizig'i yeri shuni to'sishlikka bo'layotgan chaqiriq emasmi mana u? Mo'min odamni bittasini haqqi yetkazishda, uni haqqi nariyadagi odam eshitishlikka to'sqinlik qilish qanchalik harom ish. Buni nima muftiy bilmaydimi? Endi bechora muftiy bilsa ham yuqoridan kelgan hali GKMBda qarorlarini qabul qiladi. Bu avvaldan ham qilib kelgan, hozir ham qiladi. Iloji yo'q bu bechora. O'zi o'tirib olgan joyi o'shnaqangi islomiy joy emas. Muftiyat deyotgan narsa islomda bo'lmagan. SSSR tuzumidagi muftiyatni eski Sovet mahalidagi KGB paydo qilgan.
boshqargan, qaragan, kuzatgan, ustidan doim nazoratda bo'lgan, har doim o'sha yerda ularni ustidan boshqaruvchi odamlari o'sha KGB orqali qo'yilgan. Buni hamma biladi. Bugungi kunda ko'zimiz mana ko'ryapmiz, mana O'zbekistonda SMB boshqarib kelar edi. Hozir SMBni DXX qilib qo'ydi. Milliy xavfsizlikni davlat xavfsizligi qilib. Lekin xuddi o'sha odamlar yana o'sha yerda ishlayapti. Haligi podpolkovniklar hali ham din nomidan gapirib boshqaryapti. Hech ham hijolat ham bo'lmayapti. Men podpolkovnik edim u demayapti. Bemalol xohlagan Qirg'izistondagi vaziyat ham xuddi shunaqa. Xuddi o'sha SSRdan meros qan o'sha avvalgi KGB, keyin SMB bo'lgan. Keyin bular ham o'zgartirib GKMB qilib olgan. Shu harflari o'zgarmasa, funksiyasi ana shu bitta. Nima ish qiladi desa, xalqni nazorat qiladi. Bu musulmon xalq bo'lgani uchun bularni yana islomni mustahkamlashib, Allohni diniga qarshi bo'lgan, Allohning diniga teskari bo'lgan bu tuzumni davom etishiga rozi bo'lmaydi. Buni bilgandan keyin nima qilyapti desa, shularni eplab orasida fitnalar chiqarib, bir-biri bilan qayrashtirib, urushtirib, masalan, oddiy xalq shunaqa deb qo'ysa, hozir setda ko'ryapman-da, janjallar bo'lyapti. Nima bo'pti qirg'izcha qilsa, qirg'izcha istavursin deyapti. Yo, mayli qirg'izcha o'rganib, qirg'izcha da'vat qilib, yana ham kengroq yetkizsa yaxshi. Lekin bu degani boshqa tildagisini to'xtatib qo'yish kerak emas, tojik tojikchalab qilsin. Dunganlar bor, dungan mahallalar bor katta-katta masalan, o'sha Bishkekda. Dunganchalab tushuntirgani yaxshi emasmi o'shularga? Zo'r tushunadi. Islomni tushuntirishdan maqsad uni zo'r tushuntirishda uni qaysidir davlat tilida tushuntirish kerak degan na shariy hukm bor bunga, na boshqa bor. Na Qur'on, na hadisda bunaqa narsa talab qilinmagan. Uyg'ur mahallalar bor Bishkekda. Eskitdan shu ular ko'chib borgan, hali ham o'shlar yashaydi. Masjidlarda uyg'urcha da'vat qilishadi o'shlar. Endi hozir borib yo'q qirg'izcha qilasan desa, insofdan ham bo'lmaydi, shar'an halol ham bo'lmaydi, harom bo'ladi bir odamni da'vatini to'sishlik. Qila olmayman desa, unda da'vat qilma desa. Xudo diyaniga borganda nima deb javob beradi? Mashxarga bordi-da mana. Maqsad to'xtam eshitdi mashxarda. Hamma butun insoniyatni yig'ib o'rtaga qo'yib qo'ygan. Mana shu odam mana uyg'ur tilida da'vat qilaman degan ekan. Shuni to'xtatib yo'q qilmaysan degan ekansan. Shu gapinga javob ber desa nima qiladi? Mana shunaqa deb mashxargohda bunday turib javob beradigan holatda o'zimizni his qilsak, o'shuncha oxiratda esa qiyomatda esa degani bekarga emas. Ana shu paytda o'ylanadi, to'xta, rostdan nima deyman Robbimni? Endi albatta Robbisini tanisa. Iymonidan qolgan bo'lsa. GKBMBga aralashib ketib, o'sha fosiq kofirlar bilan ham tovoq bo'lib ketgan bo'lsa, unda qizig'i bo'lmaydi. Lekin men shaxsan unaqa deb gumon qilmayman. Bu odamlarda haligi iymon yo'qolib ketib, kofir bo'lib yo boshqa bo'lib qolgan emas. Bosimdan kelib chiqib, har narsani aytayapti, har qanaqa qaror chiqaryapti. Lekin chiqarmasa ham bo'ladi. Masalan, necha yil o'sha haligi butun mana shu davlatlarning muftiyatlarini bir problemasi bor. Har doim hayit namozini o'qishda, Ramazonning boshlanishi, tugashida har doim muammo qilib bir-biriga teskari ish qiladi. Ataylab qasdan teskari qiladi. Qiziq yerda bittasi bugun desa, bittasi ertaga deb turib oladi. Xuddi ikkalasi ham bugun yo ertagalasi ham ertaga deb qo'ysa, kofir bo'lib qoladiganday. Atay qilinadi-da bu musulmonlarda orasida bir atay qilar, shu narsani bilib olinglar. Bu haligi rostdan bir ijtihod qilib ikkiga bo'linib qolmaydi. Atay qiladi, chunki ularning mazhabi ham bitta, hamma narsasi bitta. Ularni ikki xil fikr bildirishi mumkin emas. Davlati boshqa-boshqa. Davlatini ham haligi kofir bosib olgandan keyin o'rtasidan chegarani shunday chizib berib turib, buni bu yog'i seniki, buni bu yog'i seniki deb qo'ygan. O'zi shu kofir aytgan chegarani olib tashlasa ikkalasi bitta xalq o'z. Mana shular nima qiladi desa, har yili Ramazonda o'shnaqa qiladi. Muftiyatlarni ishga soladi. Chubaq ojini paytida o'sha narsani olib tashlagan, yo'q degan oyga qarab tutamiz. Ya'ni oy hammaga bittada, hamma qarasa oy ko'rinib turibdi. Ha, bo'ldi, oy ko'rindi, roza tutamiz. U chegaraga qaramaydi-yu oy. Sizlarning chegaralaringizga bizni taalluqli emas oyimiz, biz boshqa oyimiz demaydi-da. Ana shu bitta oyga qaraydi, roza tutadi. Chubaq oji o'shnaqa dedi. Nima bo'ldi? Hech narsa qilish olgan yo'q. Qancha yil o'sha muftiy bo'lib turgan bo'lsa, o'sha narsaga, ya'ni shariat qonuniga rioya qildi, GKMBning qonuniga emas. Muftiylikdan bo'shatdi. Qismlar qildi. Shantaj qilib ko'rdi, boshqa qildi.
Lekin yetkizadigan haqqini yetkizib yuribdi hali ham qo'lidan kelganini. Boshqa o'sha musulmonlarda bugungi kunda dinini ustida gapirayotgan odamlarga ham chaqirig'imiz shu Allohdan qo'rqsin. Yetkizib qo'yinglar, yetkizadiganlar bo'lsa Allohdan qo'rqsin. Biz eslatdik, ammo qiyomat kunida mashhargohda ham turganda biz ham guvoh bo'lamiz. Mana shu odam Allohdan qo'rqmasdan Allohning hukmini emas, GKMB bilan MHH, DHHlarni hukmini kofir tashkilotlar birlashtirib chiqargan hukmni muftiyatni nomidan to'xtam deb turib chiqarib bergan edi. Bu shariat emas edi. O'zi bu odamni o'ziniki ham emas edi. Bitta marionetka bo'lib kofirga ishlab bergan edi. Ashhadu an la